Birinchi bosqich startdan boshlanadi. Haydovchi harakatni amalga oshirgandan so'ng piyodalar o'tish joyida to'xtaydi. Keyingi harakatlanishda tik balandlik, ya'ni estakadaning to'xtash chizig'ining oldida to'xtaydi. Tik balandlikdan ko'tarilib, tik nishablik tomon tushayotganda chapki ishorani yoqib, chapga burilish harakatini amalga oshiradi. Oldinda 90 gradusli burilishdan iborat bo'lib, haydovchi ushbu ikkinchi yo'nalishga harakatlanadi. 90 gradusli burilishda haydovchiga 2 daqiqa berilib va nazorat chiziqlarini bosishni taqiqlaydi. Burilishdan chiqayotganda chorrahaga birinchi marotaba kelib va svetoforning ishoralariga amal qilib to'xtaydi. Svetoforning ruxsat etuvchi ishorasida to'g'riga harakatlanib, o'ngga birinchi ilon iziga kirishni amalga oshiradi. U yerda ham haydovchiga 2 daqiqa berilib, nazorat chiziqlarini bosishni taqiqlaydi. Ilon izidan chiqishda chorrahaga ikkinchi marotaba kelib, svetoforning ruxsat etuvchi ishorasidan to'g'riga harakatlanib, o'ngdagi birinchi ko'chadan o'tib, ikkinchi oxiri bet ko'chaga kiriladi. Ushbu mashqda haydovchi chapga orqasi bilan harakatlanib va oq nazorat chiziqlarini orqa shinalarini qayd qilish uchun to'xtaydi. Mashqni yakunlab, so'ng avtomobilning oldi bilan chiqib ketiladi. Keyingi yo'nalishni haydovchi buyuruvchi belgilari yoki ko'rsatkich chiziqlari asosida harakatlanib boradi. Chorrahaga uchinchi marotaba yaqinlashganda ushbu chorrahadan chapga yo'nalish amalga oshiriladi. Oldinda temir yo'l kesishmasi bo'lib, haydovchi stop belgisining oldida to'xtaydi. Keyingi yo'nalishdagi mashq. Harakat tezligini oshirish. Ushbu yo'nalish uzatmalar qutisini ikkinchi uzatmaga o'tkazib va tezlikni kamaytiriladi. Burilish jarayonida majburiy to'xtash joyida avtomobilning tovushli ishorasi beriladi. Haydovchi majburiy to'xtash joyida falokat ishoralaridan foydalanadi. Oxirgi mashq. Parallel to'xtash. Ushbu mashqda avtomobilning 12 shina g'ildiraklari oq nazorat chizig'ini bosish va qayd qilish mashqi bajariladi. Mashqni tugatgach, chapki ishorasini yoqib, ikkinchi tasmasiga qayta tiziladi. Chorrahaga oxirgi yakuniy yaqinlashib, ushbu chorrahadan o'ngga ikkinchi, ya'ni B toifadagi haydovchilarning tasmasiga kirib, Umumiy mashqni finishda yakunlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.